Assalomu alaykum, hurmatli TV a'zolari va Usta Tohir YouTube kanali a'zolari. Nasib bo'lsa, mana tunika bond so'ragan aka-ukalarimiz uchun nasib bo'lsa video qilishga keldik. 26-aprel 2025-yil. Hozir narx-navolar haqida, shu uy egasiga qancha tushadi, ustalar qancha ishlayapti, barchasini batafsil nasib bo'lsa aytib o'tamiz. Usta bola hormaylar, assalomu alaykum. Avvalambor bizga hozir mana shu bitgan varianti va mana bu bitayotgan variantlarning narx-navolari haqida bir qator aytib o'tsangiz. Kvadratli uy degasa qancha shu usta haqqiga olib bersa qanday bo'ladi? Material o'zlaringizdan ham bo'ladi o'sha. Material o'zimizdan bo'ladi, farqi o'zini Kelishib ketaveriladi, ha? kelishuvga bog'liq bo'ladi. Kelishuvga bog'liq bo'ladi. Uy egasiga sharoitiga qarab, xohishiga qarab. Materialni olib bersalar, ketgan material kvadratiga ishlanadi. Material olib bersa ketgan material ishlanadi. Material agar o'zlaringiz olib borsangizlar, joyda kvadratiga ishlanadi. 1 metr kvadratga ishlashadi. Kvadratiga ishlanadi. Masalan 7/3 21 bo'lsa, o'shanga o'zlari olib borib qilib berishadi. Agar olib beradigan bo'lsangiz, ketgan materialga ishlanadi ekan usta. Hozir shu fason qanchadi? Masalan, olib berishgan bo'lsa, usta. Hozir o'zlari olib berishgan materialni buni ketgan material kvadratiga qilyapmiz. Ketgan materialga. Qanchada o'xshi joy hozir? Bo'ladigan joy? Bo'ladigan joy bu kvadrati. Bu ayvon bilan qo'shib, Ayvon mana bu qoshlari bilan aralashgan holda 180-170 kvadratga yaqin. Opsha. 350 kvadrat tunika ketyapti. O 180 kvadrat, 350 kvadrat tunika ishlatilyapti. 55 mingdan usta haqqa. 350 ga. 350 ga usta haqqa olingan 55 ming so'mdan. Mana bu yonboshlariga ham mana materiallar kiygan. Qoshlari mana shu qismi ham bo'ladi. To'liq tugagandan keyin bitta video qilamiz. Hozir qisqacha video bo'ladi. Mana bu ayvonimiz bitgan ekan. Uzunligi necha edi buni ayvon? Uzunligi 20 metr, 20 metrga 3 metr. 23 ekan. Bu ham yangi fason, ha? Qandaydir nom bormi buni yo 3D deydim, nima deydim? Oddiy tunika bor, shofa. Farqli fasonda uyga qo'ygan nimasida kataloglarga asosan qilib beriladi. Tushunarli. Katalog asosida qilib berilayotgan, xohlagan variantni nasib bo'lsa kuzatib boringlar. O'zi bu ham bir neobычный bo'pti. Mana sababi o'rta qismiga lenta qo'yib ketilyapti. Blesk berib yaltillab turadi bu ham. Har bittasi bu ham nima deb qo'l mehnat mana bu. O'rta qism alohida yopishtirib chiqiladi o'sha. Nechida 30 ga 30 mi? 35 ga 35 mana bu kubiklar. 36 ga 36 mana shu ichi har biriga shu lentalar yopishtirib chiqiladi. Mana bu kubikchalar qo'yib chiqilayotgan mana. Hozir eng past keyin baland narxi qancha? Usta haqqi yoki materiallar qancha masalan? Shuni qayertirish? Materiallar Qalinligiga qarab. To'rlidan bo'lyapti. Bu to'rlik, ha? To'rlik tunikaga. To'rlidan bo'lyapti. Hozir Kvadratini qayerib berishamiz shuni? Kvadrat qayerladi, ha? yo'q. Ketgan materialga ham. Endi mana masalan Joyga qarab hisoblanadi. masalan mana bu narsani kvadratga hisoblash mumkin. Mana bu narsa qo'l mehnat bo'lgani hisobiga o'sha sexni o'zidan Donaga. bu donaga chiqadi. Bu qo'l mehnati bo'lgani uchun dona hisoblanadi. Qo'l mehnat bilan hisoblanadigan narsa donaga chiqadi barcha. Mana bizga masalan kvadratga hisoblab ketaveradi. Bizga kvadratga hisoblanadi, o'rdan sotib olish nimasi donaga chiqaradi. bu yoqda mana bular donaga chiqar ekan, qo'l mehnati bo'lgani uchun ustalarimiz shu joyga qarab ketgan materialga ishlash ekan. Juda ham chiroyli, mana so'nggi fasondagi tunika bos so'raganlar uchun. Xizmatlar bemalol murojaat qilaverasizlar, Qashqadaryo bo'ylab faqat vaqtga qarab qilib beriladi. Katalog asosida asosiy ishlanadi, juda ham ko'p variant. Mana ko'rib turibsizlar. Mana bu qismi ham bo'ladi, o'rta ana regil usti. Unga ham shaxmat teriladi. Unga ham shaxmat terilar ekan. Hozir ishi bor ekan, to'liq tugagandan keyin nasib bo'lsa variantlarni ko'rsatamiz. Oyna ham bo'ladi, ha? O'rtasiga ham qo'yiladi. O'rta qismlarga ham o'sha yangilik qilishyapti ekan. Shu jarayonlarni ko'rsatamiz. Hisoblangan holatda o'zimizcha 350 kvadrat so'rdirmiz, 400 kvadratgacha ham borishi mumkin. 400 kvadratga yaqin tunika. Xo'p, shu bitgandan keyin nasib bo'lsa o'sha uy egasi rekalari bilan qancha tushdi hammasini nasib bo'lsa
batafsil aytamiz, o'zi qisqacha video qilamiz. Jarayonlar yana davom etadi. To'liq tugasin. Ko'rsatib boramiz. Qashqadaryo viloyat Kasbi tumanida joylashgan shu zakasi mana. Mana bu qismi ham to'liq shu tunikadan ishlanadi. Mana o'rta qismi. Hozir galagellar qo'yib chiqilyapti. Juda pasayib ketmasligi uchun antenna qilib olindi-da. Tushunarli.